Hamma yo'lda adashsalaring ham ko'chat olishda adashmayapsizlar. Azizlar, hammaga assalomu alaykum. Bugun 2025-yil 7-aprel sanasida, xudo xolasa bugun zakazlarimizni, uzum ko'chatlarimizni Angrendan Xorazmgacha, Qoraqalpog'istongacha dastavkalarni qilib beryapmiz. Butun vohani hamma viloyatlariga bugun dastavkalarimiz bor. Sirdaryo, Bag'a, Samarqand, Buxoro, Navoiy, Xorazm, Qoraqalpog'iston, Qoraqalpog'istongacha dastavkalarni qilib beryapmiz bularni. Xo'p, azizlar, bizda uzum ko'chatlarida 6-7 xil turdagi yangilik va o'zimizni uzumlarni saralarini ko'chatlari bor. Bemalol misol keluvchilar, vodiydagilar, Andijon, Namangan, Farg'ona, Qo'qondagilar bemalol kelsalar, lokatsiyasini tashlab beramiz. O'zlaring kelib teplitsalarimizdan xarid qilib ketishlari mumkin. Bizda ko'chatlarimiz sortlari garantiyalik, o'zimiz xonadonimizda yetishtiramiz. Ko'chatlarimiz sifati, sortlari xudo xolasa garantiyalik. Bizda pista ko'chatlarimiz ham bor, Eron pistasi, Eron xandon pistasi. Buni ham hozir vohaga akamiz zakaz berganlar, buni ham jo'natib beryapmiz. Xo'p, azizlar, bizda uzum ko'chatlarida eng saralari aytib o'tganimdek Avatar, Manicure Finger, Lamborghini, Halloween, Karnaval, o'zimizni Mercedes, ketmon sopi, Damaskiyda oqi bilan qorasi bor. Bularda narx-navolarni aytmayapsiz deyishyapti. Avatar, Manicure Fingerlar narxi 30 mingdan, Karnaval, Halloween, Lamborghinilar narxi 50 ming so'm, o'zimizni местный uzumlar narxi 10 ming so'm. Ko'proq oladigan, объемni oladiganlarga narxlarini zo'r qilib kelishtirib qilib beramiz. Katta partiyada oladiganlar, bog' qiladiganlar bemalol o'zlaring kelib, biz yetishtirgan issiqxonamizdan o'zlaring ko'rib xarid qilib ketishlaring mumkin. Azizlar, o'sha aytib o'tib ketganimdek, eng zo'r assortiment uzum ko'chatlarini olmoqchi bo'lsangiz, bemalol bizga aloqaga chiqsalaring, vohaga ham, vodiyga ham iloji boricha zo'r ko'chatlardan qilib beramiz. Ko'chatlarimiz mana egalariga hammasini nomma-nom qilib yozilgan. Ko'chatlarimiz uzum ko'chatlar. Bizda azizlar katta объемda oladiganlar ham bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ko'chatlarimiz ko'p, ikkita katta teplitsada yetishtiryapmiz. Bemalol kelib o'zlaring xarid qilib, ko'rib olib ketishlaring mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana yana uzum ko'chatlarimiz, ikkita teplitsada uzum ko'chatlarimiz bor, zo'rlari. Mana shopirga olib keldim. Mana qaranglar ko'chatda. Nima deyapti bu? Mana shopirimiz kelgan. 90425 ZAA. Bizni shopirimiz mana mashinga yuklayapmiz xolos. Daryodan boshlanadi bag'a ko'chatlar. Mana xuddi shunaqa holatda Xorazm shopirlaridan beramiz. Bular shipirni ustiga zo'r qilib mana omonatlarni zo'r qilib yetkazadi. Klientlar xotirjam bo'laverasizlar. Ko'chatlar urinmaydi, xotirjam boradi zo'r bo'lib. Holati zo'r, xudo xohlasa. Mana bag'a Qoraqalpog'istondagini birinchi uryapmiz mana. Oxirida tushadi bular. Hammasi telefon nomer, adreslariga yozilyapti o'ziga. Azizlar, vohadanglar bemalol Xorazmga telefon qilaverasizlar. Zo'r qilib ko'chatlarni yetkazib olib borib beramiz.